Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun 13-iyun haftaning seshanba kuni. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur Azizbek ukamizning xonadoniga keldik. Bu ukamiz kichkina bo'lishiga qaramasdan mana shunday qo'chqorlarni olib kelib elda xizmatiga yaraydigan qilib arzon-arzon narxlarda sotishni rejalashtirgan ukamizni qo'lini olamiz bugun. Assalomu alaykum. Bizde jiyan bo'ladi bu. Jiyan, yaxshimisiz? Qo'ylarisha bombas keldi. Zo'rlaridan olib keldingiz? Ko'pmas, 19 ta keldi. Zo'r o'sha. 2 partiya, 1 partiya. 1 partiya, 1 partiya chiqadi. Jami 2 partiya? 2 partiya chiqaramiz. Qo'chqorlar qayerdan olib keldingiz? Bishkekdan. Bishkekdan. O'zini mesni qo'chqorlari. Yoshlari qanaqa, Azizbek? 6 oylikdan o'tgan. Mana. Ko'ryapsiz, suv qo'ylarda kichkinamiz, katta-katta. Katta-katta. Yeb ichishlarini sinovdan o'tkazdingiz? Ha, xotirjam 10 kunga garantiya, hamma yo'g'i. Zo'r, zo'r, zo'r. Dastavkalarni qanday qilamiz? Dastavkalari vodiy bo'ylab bitta o'nga ham yetkazib beramiz. Aha. Samarqandga 10 ta qachon yetkazib beramiz? Samarqandgacha 10 ta? He, tayyor turibdi dastavkalar. Mashina. Mashina mana o'zi yurib ketaman deb turibdi. Mana shu qo'chqor ham ketaman deb turibdi-da. Hop. Pullarni nech bildin Azizbek? Pullarni qanchalarni o'zingiz aytding. Bozordan 100 ming olsang, aytding, yana o'tib beraman. Bomba qilamiz bugun. Bunaqasi bo'lmagan-ku Azizbek. Ha, bugun to'lka bonus. Hammasi bonusmi? Bonus bugun. Aytganimizdan o'tib berasizmi? O'tib beramiz. Hoji tog'alarimizga. Hojonalarimizga? Ha. Hammasiga o'tib beramiz. Bo'ylarni o'lchadingizmi? Bo'ylarni o'lchanglar. Qanchadan chiqadi bo'y? 70 plus. 70 ko'rib olish oson bo'lishadi. 70 plus deymiz, ha? Ha. Mana qo'chqorlar. Yana nima bo'lyapti? Bitta ham berverasizmi deyapti. Bo'lib ham berveramiz Rahmatjon aka. Ko'rishamiz. Yarimtasini yo'mi? Ha. Qoyil qoldirdingiz. Ana, savdoni kimdan o'rganish kerak? Yoshlar. Pulini ayting endi, Azizbek. 16 yarimdan beri shuradi. 1 million 650 mingdan. 1 million 650. To'sing chiqani. Mana mana qo'yaray. 1 million 650. Assini ko'rib qo'yaman. Mana shu katta qo'chqorlar ham ichida ketaveradi. Ha, hammasi aka. Qani? Kalla bosagan bir xilmi? Kalla olsa ham beramiz. O'sha narxga. Endi so'raymiz-da Azizbek. Bozordan bozordan 100 ming tushasiz. Hammadan arzon qilib beraman dedingiz. Arzon qilib beraman. 1 million 550 so'raymizmi? 600 dan qilib beraman, otim olish kerak. 1 million 600 danmi? 600 dan. Bo'laveradimi ko'ringchi? 1 million 600. Labzingiz bormi o'zi? Davas aka, bitta olib qo'yamiz. Qani ayting bo'lmasa, labzingiz bo'lsa. Senga gap qoldi bering. Qani qani? Berakasini beraversa. Qanchaga? 1650 dan tanlab olishadi, 1600 dan optim qolishi. Yo'q, yo'q, bo'lmadi. Bozordan o'tib beraman dedingiz 100 ming. 1 million 550 emas, 1 million 500 dan bir joyga. Qolib soni. Bir chaqlatib bugun. 1 million 500 dan ketdi. Hammasini. Zo'r, 1 million 500 dan. Mana. Siz bir o'zingiz mashlar 19 dan chiqargansiz, to'g'rimi? Shundaqalarda, shu partiyalardan. Bugun bonus 40%. 40% bonus 1 million 500 dan. Gap yo'q. Zo'r. Mana, narxlar juda qulay bo'ldi. Albatta fikrlar kommentariyada yozib qoldiring. Qo'chqorlar kichkina qo'chqorcha emas. Hammasi pulidan ancha oshiq keladigan qo'chqorlar. Yana bormi uyda? Bor, bor, kishagini chiqaramiz. Qani olib chiqingchi. Boqaman deganlar yana boqma variantlardan ham bor ekan. Bitta sovliq, 7 ta qo'chqor. Torting sovlig'ini ko'rsatib qo'ydi. Sekin, sekin to'polon qilmasdan. Mana, kishi nechta ekan buni? Kishini ko'ramiz-da. 6 tish ekan. Mana, 6 tish. Bo'lmagan. Hali. Hop.
Ha, mana shu yerda olib qo'yaqolaylik. Qoradacha. Bas, bas. Bo'ylarni o'lchadingiz, Azbek? 80 dan kam emas, ana, katta o'chqorlar. Tortib ko'rdingizmi? Kelasini tortmayman, tortib ham beraveraman, so'rasiz. Tortib ham beraverasiz. Ha. Nech puldan narx aytasiz? Bulog'ami? Rahmat janoga bitta aytaman, so'ramaysizmi o'sha bulog'ani? Ya so'ray olasizmi? Siz aytingchi. Tog'a ayting, so'rayin. Ziyan bir yo'lida qilib ayting endi. Tog'a debsiz, mayli. 24.5 dan beraveraman, hammasini olishdi. 2.450 dan. Endi so'raymiz-da. So'rang, tog'a. 100.000 bozordan tushasiz. Hammasini olishganga beraman, tog'a. Bo'ladimi? Bo'ladi. 2.000.000 250.000 hammasini olib ketishadi. 350. 50-ni olib ketib ko'rib olib ketishadi, xolasa yetkazib beramiz. 50-ni olsagan bo'ladi meni. Endi 50-ni olsam juda bo'lmay ketdi. Gap yo'q. Bir tantili es kelibdi-da bugun, ha? Ber bugun bonus qilaman obunachilarga. Mana qo'chqonlar, holatlari yaxshi. Yeb ichishlari qanday? Yeb ichishlarga 10 kunga. 10 kun. Hammadan o'tkazvordingiz-ku? Ha, o'tkazamiz. Hamma bir hafta deyapti, siz 10 kun. 10 kunga beraveramiz. Demak, ishonasiz ekan-da, qo'chqonlarga. Ishonamiz emas. Zo'r. Mangaga Molam ayab kemiy qo'yding deysiz, bitta qirg'izi bor. Bir dona olib oldim o'zim tanlab. Ko'rsatingchi, ochingchi qani. Ha, o'sha gapchiqman. Buzoqchalarchi, buzoqchalar. Buzoqchalar orzu. Qani turg'izdiringchi, buzoqchalarni ham bir ko'rsatib qo'yingchi. Soni nechta? 9ta, 9ta. 9ta, mana buzoqchalar. Hammasi qunajon. Buqasi ham bormi? Buqasi yo'q. Kes ko'paysin deysiz-da. Ha? Qoyil, qoyil. Yosh qanaqa Azbek? Yosh 8 oylik ekan vaqtda. 10 oyliklari ham bor. Har xil. Shut. Esh. Eng kichkinasi mana shu ekan-a, olacha. Ha, mana shu. Mana shu. Shuni nech pulga berasiz? Shunimi? 26 ga beraveraman. Qo'chqorni puliga? Qo'chqorni puliga beraveraman. Bonus qilib. Nargisi necha? O'sha 3 million va. Uni ham tushing. Endi sal. Ikkalasini bitta qilib olsin. Ha? Quyosi yo'qda 28 dan olishasiz ikkisini. Ikkalasiga 28. Ana kattalariga necha bo'l? Optim aytaman, Rahmatjon aka hammasiga. Hammasiga aytingchi qani. 9 tasini olsa 3.5 milliondan berish o'radi. 3.5 dan. 2 dona ham kichkinaroqi bo'lsa. Qani aylantiringchi hammasini bir ko'rsatayichi. Og'a, hammasi bari. 3.5 dan. Ozgina boqsa sigirib qo'ya oladi. Ha, mana. Yeb ichishlari qanday? Yeb ichishlari bunikini ham 10 kunga beraveraman. 10 kunga garantiyasi bor. Zo'r. Emlamalari bo'lganmi? Bo'lgan, bo'lgan. Issiqlashga, hamma yo'g'a bo'lgan. Xudo xolasa, mashinalar bor, ha? Bor. Dastavkasini bitta olsa ham vodiy bo'ylab qilib beramiz. Ha. Eshkin, qayga bo'lsa ham ketaveradi, qayga. Ko'zda ostiga olib qo'yganingiz qayta turibdi. Uni o'zim alohida olib chiqib beraman. Qani, olib chiqingchi. Ochdingiz. Ko'zdoshga olib qo'yganim. Ko'ring, oldi. Zo'ridan deysiz-da. Buni sherigi bor edi. Aha. Qo'yga chiqqanda, shopasiga yab tushganda, o'zini kelgan urushib yirib oldim-da. Gap yo'q ana. Tumshuqlarini qarang. Oq quloq tumshuq o'sha. Shvetlardan. Shvet. Oyoqlarini ham qarang. Qo'yimizni olmayman dedim, tabomasa aytdim. Qo'yingizni olmayman deb buzoqchani olib oldingiz. Yelini ko'ring. Bittagan kelaveri sherigini olib ketib qoldi. Dumini tortib qo'ying qani. Ana. Oq yelin so'raganlar. Ikkovini sotaman dedim. Olib ketib qoldi sherigini. Og'am urushib olib ketdilar. Gap yo'q. Bo'yini o'lchab qo'yingchi. Bo'yi? Biri 15. Ha? Shunaqa, biri 10 dan yuqorida. Sizni bo'yingiz necha? Biri 40. Biri 40. 45 shunaqa. Ana. Zo'r. Yosh qanaqa ekan? Yoshi bir 8 oyga o'tgan bu. 8 oyga o'tgan. Pulini nech pul aytamiz? 8. Pulinimi? Mhm. 8 million berishaveradi. 8 million? Kami bormi? Ozgina o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? 100 mingmi? 100 ming beraveraman. Telefon qilsa yana ozgina o'tib beraman. 79. Molni ham ko'ryapsiz, arziydi-ku. Bir totib yuboringchi qani.
Yetim. Bir yetelab qo'ying chiqani. Yurishlarini ko'rib qo'yishchi. To'rsan deganlarga. To'rsanidan ha? Yeb ichini ham bir tekshirib qo'yish chiqani, o'tga tutingchi somonga. Qaysin davlatda bo'lgan. Ana yeyishini qarang tepaga. Pastda. Mushukni ham yuradi. Pastdan yeyishni boshlayapti. Tepani ko'rsa yotib qolar ekan-da. Tepaga kallasini ko'tarib qo'yingchi. Ana xo'raligini ko'ring. Zo'r. 79 dan o'tib berasiz. Hozirgina o'tib beraman. Ana ishqvozlar bo'lsa aloqa ochib qo'rasiz. Yaxshi qunajin ekan. Sigir qilib olaman deganlarga. Yana buni sementi ham bor. Sement almi? Qayerda turibdi u? Mana chiqib beraman uni. Olib chiqing. Buni tashlab chiqasizmi? Bitta bitta. Buni olib qo'yamiz, sekin ehtiyotlar. Ha, yashang. Ana. Kichkin to'ylarni ham olib chiqdi. Yana ko'pmi ko'zni ostiga olib qo'yganlardan? Mana shu ekki o'zi. Uchta edi, shu ekki o'ttasini olib ketdi ishte. Oxirgisi. Zoti qanaqa buni? Gerenford. Gerenford. Ko'ryapsiz. Torting, torting. Ha, jonivardi. Bo'ylari 1.12. 10 yana bir yerde çıkıp oladı. Otka koyayım ki otka. İşte helalini bir teşhir koyayım ki. Uyum. Uruşu bir yürü giydi. Ana. Ak yerine eken. Yaş sigir bula diyeken de. Geleceği gibi var. Pullar ne için bulacağız pek? Pullarını mı? 6 milyon kâmi bu. 6 milyon kâmi bu var. Mal özü gerziydi. Pullar özü bilen getirdi. Bir de sorayılık. 300 bin ötü verin. Ha 200 bin kımmat. Yine bir soru aldık da. 200 bin götü veriyorum. 200 bin? 200 bin. 200 bin götü veriyorum. 58. 5 milyon 800. Yani ötü verir sonrası. Az yine ötü veririm ha. Ana. Dastapkası ne yapıp verirsin? Dastapkası veririm. Yaşı. Bizde abunacılarga, ekelerge, tilahlar var mı? Çorvallarga Allah bereket versin. Başka kıladan toldurursun. Üstüne iki iste baksın. Bir tane like sorayım işte. Like diyen mala desiden ha? Bir tane like. Gel bir af kırıp koyun çıkanı bir yürü güzdürüp. Hemme yakış niyet kalan niyeti gitsin. Şu kovazla alaka açık orası. Sağ olun, salamat olun.